Gipertoniya kasalligi bu meditsinada keng qamrovli kasallik hisoblanadi. Qon bosimini ikki xil ko'rsatkich bilan baholaymiz. Sistolik, ya'ni yuqori ko'rsatkichi va diastolik pastki ko'rsatkich hisoblanadi. Gipertoniya kasalligi etiologiyasi to'g'risida gapirib o'tadigan bo'lsa, hisob biz O'zbekistonda alimentar sabab bilan emotsional sababli ko'p uchrab turibdi. Kelib chiqishi patogenezda markaziy nerv tizimasi, ya'ni miyani zo'riqishi asosiy o'rinlardan biri hisoblanadi. Uy sharoitida biz gipertoniya xastaligiga qandoq tashxis qo'yishimiz mumkin? Qon bosimini oshganda qanaqa belgilar bo'lishi mumkin? Ya'ni masalan, qanday ruhiy zo'riqishlar paydo bo'ldi? Emotsional zo'riqishlar paydo bo'ldi. Shundan bemorni zudlik bilan olib qochishimiz kerak. Ravishda qon bosimini tushirish kerak bo'lganda, tabletka shaklidagi dori vositalaridan foydalanganimiz ma'qul. Assalomu alaykum, bizni doimiy ravishda kuzatib borayotgan tomoshabinlar. Sizlar bilan Bahodirjon Sanjarov, doktor Family shifoxonasining bosh shifokori. Sizlar bilan biz bugun hammani doimiy ravishda qiziqtirib kelayotgan gipertoniya xastaligi to'g'risida qisqacha ma'lumotga ega bo'lamiz. Azizlar, gipertoniya kasalligi bu meditsinada keng qamrovli kasallik hisoblanadi. Shuning uchun iloji boricha sizlarga gipertoniya kasalligi, ya'ni xafaxon kasallik to'g'risida yengil tushuncha berishga harakat qilaman. Gipertoniya kasalligi bu arterial gipertenziya, ya'ni bizning organizmimizda arterial qon tomirlarida sistolik va diastolik bosimni ko'tarilishi bilan kechuvchi kasallik hisoblanadi. Qon bosimini ikki xil ko'rsatkich bilan baholaymiz. Sistolik, ya'ni yuqori ko'rsatkichi va diastolik pastki ko'rsatkich hisoblanadi. Sistolik bosim bu yurak bizning yuragimizdagi qorinchalarini qisqarishi natijasida arterial qon tomirlarida sodir bo'ladigan qon bosimi hisoblanadi. A diastolik bosim bu yurakdagi qorincha bo'lmachalarini qisqarishi natijasida arterial qon tomirlarida paydo bo'ladigan qon bosimi hisoblanadi. Sistolik qon bosimi hozirgi kunda mana standartlar bo'yicha 140 mm smob ustunidan past bo'lishi ko'zda tutilgan. Gipertoniya kasalligi etiologiyasi to'g'risida gapirib o'tadigan bo'lsak, ya'ni etiologiya bu gipertoniya kasalligini kelib chiqishi. Bir necha etiologik sabablar bor. Ya'ni birinchisi emotsional zo'riqish, ya'ni bizni markaziy nerv tizimasida, bizning organizmimizda tashqi ta'surotlar natijasida emotsional zo'riqish asosiy sabablardan biri bo'lishi mumkin. Keyingi sabablardan biri bir irsiy moyillik. Agar avlodda kimdir ota bobolarida gipertoniya xastaligi bilan chalingan bo'lsa, bu albatta irsiy yo'l bilan keyingi avlodga o'tish ehtimolligi bo'ladi. Keyingi asosiy sabablardan biri alimentar. Ayniqsa biz O'zbekistonda alimentar sabab bilan emotsional sababli ko'p uchrab turibdi. Alimentar sabab nima bu? To'g'ri ovqatlanishi buzilishi. Biz O'zbekiston sharoitida, bizning yurtimiz sharoitida biz to'g'ri ovqatlanishni umuman izdan chiqarib yuborganmiz. Chunki bizda xolesteringa boy ovqatlanish ko'p. Hayvon yog'laridan foydalanish, qo'y, mol go'shtlaridan foydalanish, ayniqsa kechki ovqatda kuchli ovqatlanish, alimentar ovqatlanishi buzilish natijasida gipertoniya kasalligi kelib chiqishi ehtimolligi kuchli. Keyingi asosiy sabablari bitta ichimliklarni bilan ko'p iste'mol qilish gipertoniya kasalliklarini asosiy kelib chiqish sabablaridan biri hisoblanadi. Bu bizning kam harakatligimiz. Agar biz qanchalik kam harakat bo'ladigan bo'lsak, biz organizmimizda qon aylanishi sistemasida qonni aylanishi shunchalik sust bo'ladi. Natijada qon bosimi ko'tarilishi oqibatiga olib keladi. Gipertoniya kasalligining patogenezi to'g'risida qisqacha ma'lumot bermoqchiman. Bu patogenez nima bu? Ya'ni organizmda qanday hodisalar ro'y beradi? Birinchi o'rinda patogenezdan birinchisi markaziy nerv tizimasining qo'zg'alishi. Azizlar bilingki, har qanday kasallikni asosida markaziy nerv tizimasining qo'zg'alishi yotadi. Xususan gipertoniya kasalligi, ya'ni xafaxon kasalligini ham kelib chiqishi patogenezda markaziy nerv tizimasi, ya'ni miyani zo'riqishi asosiy o'rinlardan biri hisoblanadi. Keyingi patogenik mexanizmlardan biri bu sirkulyatsiyadagi qon hajmini oshishi. Ya'ni bizning qon tomirimizdagi va yurakdagi qon hajmi, qon miqdori, qon aylanayotgan qon hajmini oshib ketishi natijasida xafaxon kasalligi kelib chiqadi.
normada bizi tanamızda 5 litre kon aylanadı. Agar bizi tanamızda aylanatken konu miqdori 5 litreden aşıp ketadigan bo'lsa, demak gipertoniya kasalligini asosiy patogenetik mexanizmlardan biri hisoblanadi. Periferik qon tomirlarining qarshiligini oshib ketishi. Ya'ni bu nima deb tushunishimiz mumkin? Periferik qon tomirlar ya'ni mayda qon tomirlar periferiyada joylashgan organizmimizning chekka qismlarida, periferik qismlarida joylashgan mayda qon tomirlarida ateroskleroz oqibatida yoki qaraqadir spazmlar oqibatida u yerda qon aylanishi buziladi. Natijada asosiy qon yirik qon tomirlarda aylanadi. Va bu esa gipertoniya kasalligining asosiy patogenik mexanizmlaridan biri hisoblanadi. Yana bir patogenik mexanizmlardan biri yurakning minutlik hajmini oshishi. Ya'ni bir minutda yurak qancha qonni organizmga haydab beradi. Agar 1 minutlik yurak hajmi ortib ketadigan bo'lsa, ya'ni 1 minutda yurak me'yordan ortiqcha miqdorda organizmga qonni haydab beradigan bo'lsa, bu esa bilingki gipertoniya kasalligini keltirib chiqaradi. Ya'ni asosiy patogenik mexanizmlardan biri hisoblanadi. Keyingi patogenik mexanizmlarining biri bu bizning tanamizda oqayotgan qonning reologik xususiyatlarini buzilishi. Ya'ni biz bilamizki, qonda bu trombotit hujayralari va yuqorida aytib o'tdim, qonni quyultirish xususiyatiga ega. Ya'ni haligi biz shifokorlarga uchraydigan bo'lsak, PT miqdorini o'lchatib keling deydi. Ya'ni qon quyuqligini o'lchatib keling deydi. Agar masalan, qonni reologik xususiyatlari deganda aynan shu narsani tushunamiz. Demak, agar mana shu PT miqdori oshib ketadigan bo'lsa, asosiy gipertoniyaning patogenik mexanizmlaridan biri hisoblanadi. Azizlar, sizlar bilan biz gipertoniya, ya'ni xafaxon kasalligini kelib chiqishi etiologiyasi va patogenik mexanizmi, qanaqa mexanizm bilan paydo bo'lishi to'g'risida tushunchaga ega bo'ldik. Azizlar, aslida biz xafaxon kasalligi to'g'risida hozir kundagi tibbiyot standartlari bo'yicha o'rganib chiqilishicha gipertoniya optimal, normal va ko'tarilgan gipertoniyalarga bo'linadi. Sizga biz mana jadvalda ilova qilib ko'rsatamiz. Sistolik va diastolik qon bosimi darajasiga qarab turib, optimal, normal va ko'tarilgan gipertoniyaga ajratib olishimiz mumkin. Normada sistolik qon bosimi 140 mm smob ustunidan past bo'lishi kerak, diastolik esa 90 mm smob ustunidan past bo'lishi kerak. Agarda qon bosimi bundan yuqori ko'rsatkichlarda bo'ladigan bo'lsa, uni darhol tushirishimiz lozim bo'ladi. Uy sharoitida biz gipertoniya xastaligiga qandoq tashxis qo'yishimiz mumkin? Agar biz qon bosimini o'lchaganimizda sistolik qon bosimi 140 mm smob ustidan yuqori bo'ladigan bo'lsa, demak bilingki, o'zi gipertoniya xastaligiga tashxis qo'yishimiz mumkin. Qon bosimini oshganda qanaqa belgilar bo'lishi mumkin? Asosiy belgilardan biri bu bosh og'rishi. Keyingi belgilar bu bosh aylanishi, boshda og'irlik hissini his qilishimiz, keyin yuzimizda qizarish paydo bo'lishi, quloqda shovqinlar paydo bo'ladi, ko'krak sohasida og'riq paydo bo'ladi, keyin odam behalovat bo'ladi, ya'ni noxushlik holatlari. Lekin ba'zi ayrim insonlarda qon bosimi oshganda hech qanday belgi bo'lmasligi mumkin. Bosh og'rishi ham bo'lmasligi mumkin, ko'ngil aynishi ham bo'lmasligi mumkin. Lekin albatta buni biz e'tiborga olishimiz kerak. Xo'p, uy sharoitida shoshilinch tarzda qon bosimini tushirish uchun ikki xil usuldan foydalanamiz. Ya'ni dori vositalarisiz va dori vositalari yordamida. Ikkala usul ham birgalikda qo'llanishi lozim. Dori vositalarisiz qanday qilib arterial qon bosimini tushira olamiz? Birinchi navbatda qon bosimini oshishiga olib keluvchi sabablarni bartaraf qilishimiz kerak. Ya'ni masalan, qanday ruhiy zo'riqishlar paydo bo'ldi, emotsional zo'riqishlar paydo bo'ldi. Shundan bemorni zudlik bilan olib qochishimiz kerak. Bemorga tinchlik berishimiz kerak, ya'ni pokoy deyiladi. Bemorga tinchlik, pokoy berishimiz lozim. Qon bosimini keyingi tushirish uslubi dorilar yordamida qon bosimini tushirish uslubi hisoblanadi. Uy sharoitida shoshilinch ravishda qon bosimini tushirish kerak bo'lganda, tabletka shaklidagi dori vositalaridan foydalanganimiz ma'qul.
nifedipin tabletkasida 10 mg bilan chiqadi. Bu nifedipindan foydalanishimiz mumkin. Agarda qon bosimi oshganligi ma'lum bo'lsa, yuqorida keltirilgan dori vositalaridan birini til ostiga qo'yamiz. Va ma'lum bir 15-30 daqiqadan so'ng qon bosimi takroran o'lchab ko'ramiz. Yani til ostiga qo'yganimizda bemorga o'sha dorini, ya'ni captopril 25 mg tabletkasi yoki nifedipin 10 mg tabletkasi til ostiga qo'yganimizda bemorga so'rishini til ostida so'rishini talab qilamiz va 15-30 daqiqadan so'ng qon bosimi takroran o'lchab ko'riladi. Odatda bu dori vositalarini qabul qilgandan so'ng qon bosimi kamida 20 mm ustunigacha pasayadi. Shu agarda qon bosimi tushmagan bo'lsa, yuqorida keltirilgan dori vositalaridan takror foydalanishimiz mumkin. Lekin doimo bitta narsaga e'tibor berishimiz kerak, dori darmonni dozasiga e'tibor berishimiz kerak. Ya'ni bemorga hech qachon ko'p miqdorda qon bosimini tushiruvchi dori darmon berib yubormasligimiz lozim. Bizga juda ko'p bemorlardan murojaati bo'ladi, qo'ng'iroqlar bo'ladi. Qon bosimini tushirish uchun, qon bosimini bir me'yorda ushlab turish uchun bir dona tabletka ichib yursam bo'ladimi yoki aynan mana shu tabletkani o'zi bilan kifoyalansam bo'ladimi degan savollar bilan murojaat qilishadi. Bilingki, bu gipertoniya xastaligi, xalqaro kasalligi, bu surunkali kasallik hisoblanadi. Gipertoniya kasalligini davolash uchun faqatgina bitta tabletka yoki bitta dori-darmon bilan kifoyalanib bo'lmaydi. Ya'ni kombinatsion davolash uslubi kerak bo'ladi. Ya'ni qaysidir preparat bilan biz qon tomiri kengaytirsak, qaysidir preparat bilan biz markaziy nerv sistemasini tinchlantirishimiz lozim bo'ladi. Qaysidir preparat bilan biz qonni suyultirishimiz lozim bo'ladi. Shundan kelib chiqadiki, gipertoniya xastaligini davolash uchun faqatgina bittagina preparatni o'zini qo'llash bilan kifoyalanib qolinmaydi. Ya'ni kombinatsion preparatlardan foydalanishimiz lozim bo'ladi. Shuning uchun azizlar, gipertoniya xastaligi bilan chalingan azizlarni men murojaat qilardim. Siz doimiy ravishda o'zingizni kardiologingiz, o'zingizni terapevtingiz bilan maslahatlashgan holatda davolanishingizni so'rayman. Gipertoniya kasalligi to'g'risida qancha gapirsak-ka, shuning uchun keyingi videolarimizda sizlarga yana ham kengroq ma'lumotlar berishga harakat qilamiz. Salomat bo'ling, doimo sog' bo'ling. Ag'ir o'zingizni terib olaverasiz.